چشم باد و هوا دارد کوهساران، نوایی بلبلان دارد کوهساران. بعدی باران از جلوی شیدیانم، تماشایی عجیب دارد کوهساران. بعدی باران از جلوی شیدیانم، تماشایی عجیب دارد کوهساران. تماشایی عجیب دارد کوهساران. Biri şireli, kuş petir yaptım zireli, biri ben şireli. Yüreğin bağla gireli, kızıl gülleri tireli. Naz bilen ahya, usulu bilen ibiya. Naz bilen ahya, usulu bilen ibiya. Redideni kakşatıp Enem aytsam etmiydi Tandıra buyum yetmiydi Naz bilen ahya, usulu bilen ibiya. Naz bilen ahya, usulu bilen ibiya. Kolları dert görmesin, sıkınan yapanı kolları dert görmesin. Nanlı kuşboy, hidinin nanlı kuşboy. Dillerimiz yeylesin, ağlasızlar enceni, sındırasız tülçeni. Ağlasızlar enceni, sındırasız tülçeni. Naz bilen ahya, usulu bilen ibiya. Naz bilen ahya, usulu bilen ibiya. Bugün Navruz bayramınız bilan Farg'ona oblast viloyat hokimi nomidan hamda tumanimiz Farg'ona tumani hokimligi va xalqi nomidan chin yurakdan tabriklayman. Sizlarga Navruz bayramida ulkan zafarlar, mana bahor boshlandi. Mana kun bilan tun teng bo'ldi. Obro'vonga dekonlarimiz, bobo dekonlarimiz yerga guruh qatnashmoqda. Yildan yilga mana o'zimiz ko'rib turibmiz, prezidentlarimiz, ikki davlat prezidentlari, Qirg'iziston davlatining hamda O'zbekiston davlat prezidentlari mana qo'ni qo'shnichimiz mustahkamlab bormoqda. Buning uchun prezidentlarimizga ming rahmat. Qo'ni qo'shnimiz abadiy bo'lsin. Bordi keldimiz, aka-ukachiligimiz, dinimiz, suvimiz, hamma joylarimiz bir. Buning uchun sizlarni yana bir bor Navruz bayrami bilan chin yurakdan tabriklayman. Sog' omon bo'linglar. Navruz bayrami hammaga baraka olib kelsin. Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli qardoshlar, hurmatli qo'shnilar. Mana yuqorida rahbarlar aytib o'tib ketgandek, mana ham sizlarni bugungi Navruz ayyom bilan o'zim nomidan, viloyat hokimimiz nomidan, qolaversa So'x tumani ahli nomidan chin qalbdan tabriklayman. Navruz sizlarga avvalambor sog'lik, oilalaringga tinchlik, xut baraka olib kelsin. Yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin, muhtaram prezidentlarimiz sog' bo'lsin. Faqat yaxshi kunlar bo'lsin, qarindosh urug'chiligimiz, do'stligimiz abadiy bo'lsin. Rahmat.